Man sizga 8-mart qilib bering demayapman. Man siz ro'zani 8-kuni deb bering deyapman. 7-kuni bo'lgan. 8 bugun. Nima berdingiz hop ro'za kirib Kalla kelganda? pocha berdim mana. San yeging keldi, solib berdim. Kalla pocha man uchun emas bu. Alohida man uchun qildirmadingiz. Alohida sani uchun Yo'q. tog'oraga soldirdim. Yo'q, baribir man bitta o'zim Soldirdim. yemayman Yo'q, uni. Soldirdim. Alohida tog'ora. Hech qachon man soldirgan to'g'ri hammasini olib kelib berardim. San uchun soldirdim. Man nima qilaman bitta bir tog'oracha kalla pochani? Kecha farsh qilasan. Qani gul? Mana. Mana gul. Cho'ntagingizni solib qo'ying qo'lingizni. Mana soldim. Xafaman, Xafa gapirmang. bo'lsang bo'ladi. Hammani eri gul beryapti. Bersa berib qo'ysa, qora yer bo'lib ketsin. Guli bermaygina ketsin, qora yergina bo'lib ketsin. Boshqalar uyda janjal bo'lyapti.